Baraka, tayyormisiz? 3 sekund ushlashingiz kerak. 1, 2, 3. Стоп. Chi bu? Uka, 5 sekund ham ushlagan, videoni ko'rsanglar bo'ladi. 3 sekundda ushladim. Ha, Tayyormisiz? 1, 2, 3. Стоп. Nechi bo'ldi? 1, 2, 3, ketdi. Bo'ldi. 3, ровно 3 sekundmi? Voy bila, bilmayman, ровно. Hayron bo'ldim. Ketdi deyman. Boshlaymiz. Tayyormisiz? 1, 2, 3, ketdi. Bo'ldi. Nima bu, qanaqa, o'zing yasaganmisan? 3 ushladimmi? 3 ushlab qo'ydim. Lekin sekunddan beri o'zing yasagansan, manimcha. Yo'q, mana 2 ushladingiz. Gap yo'q lekin.